fikhi masalalarda, ya'ni ibodat masalalarida Imomi Azam rahmatullohi alayhini yo'llarida biz. Iymon masalalarida, ya'ni ibodat masalada Imomi Azamda bo'lsak, iymon masalalarida Maturidiy aqidasida biz. Endi Imomi Azam rahmatullohi alayh aytdilarki, namozni chotdi kirib turmanglar. Qo'llaringizni kindikda ostiga qo'yinglar. Jahriy namozlarda valazzolindan keyin aminni aytinglar, faqat maxfi aytinglar. Maxfi degani fiqhiy qoidada ismo'u nafsihi deydi. O'ziga eshittiradigan darajada ovoz chiqarishlikni fiqh hukmida buni maxfi deydilar. Ya'ni bu degani Imom valaddolin degandan keyin, yoki o'zingiz o'qiyotgan bo'lsangiz valaddolin deganingizdan keyin Fotiha surasini oxirida aytgan amin degan, ya'ni arab tilida amin deydi. Mayli, amin ham deyoring mayli. Ya'ni o'sha biz aytgan aminni yonimizda odam eshitmasligi kerak, biz o'zimiz eshitishimiz kerak. Tushundingizmi? Ana. Endi bizning mazhabimizda xo'p, suv o'tadigan, oyoqni shakli bilinadigan, oyoq ko'rinadigan, tik qilganda tiqi bo'lmaydigan, 3 kun yurganda kalissiz, sapoysiz o'zida yurganda yirtilib ketadigan narsaga maxsi tortib bo'lmaydi. Bugun anu Sodiq jon akamiz, yosh katta bo'lsa kerak, Samarqand deydim nomlashadi. Shu Sodiq Samarqandiy, Mahmud Abdulmo'min, Abdulloh Zufar, keyin yana bitta sal tomi ketib qolgan bitta bola chiqibdi, men bugun eshitdim buni. Ibrohim ismi ekan, keyin o'ziga bir ahmoq chiroyli nomni qo'yib olibdi, Muvahhid deb nom qo'yib olibdi. U mukaffir ekan bu ahmoq. O'zi iymonida ham gumon bor bola ekan. Agar hukmga oladigan bo'lsa, o'zi iymonsiz bola ekan bu. Nimaga desiz? Mo'minni kofir degan odam o'zi kofir bo'ladi. Abror akam bilan Hazrat yangi saylangan muftiy hazratlarini saylovga qatnashganlarini rasmini qo'yib turib, kofir deb yozib qo'yibdi. Bu degani kim O'zbekistonda saylovga chiqqan bo'lsa, bular shunaqa debdi-da bu degani. Bu degani O'zbekistonda musulmon qolmabdi deganida. U ahmoq bunaqalarni bizning yoshligimizda tovuq miya deyilardi. Tovuqni miyasi ishlamaydi-yu. Bunga alohida tema qilamiz, xudo xolasi. Men buni bilmagan ekanman, bu ahmoqdi. Bu ko'proq Facebookda yurar ekan. Muvahhid degani Allohning birligi haqida qayg'uradigan odam deganida bu. Ya'ni yurtimizni eng zo'r xizmatini qilayotgan, o'shanaqangi bid'atchilar bilan jon kuydirib, kerak bo'lsa vaqtini, jonini, dunyosini tikib qo'yib qarshi kurashayotgan shu yurtimizni eng bir olimlaridan bittasi hisoblangan Muxtor Ali akamizni tagiga kofir deb yozib qo'yibdi. Musulmonni kofir degan odam o'zi kofir bo'ladi. Shuning uchun bolalar, men sizlarga ko'p internetdagi chiqishlarimizda, ma'izalarimizda men sizlarga ko'p murojaat qilganman, balkim eshitgandirsizlar. Endi yuzma-yuzam men sizlarga murojaat qilib qo'yib, bu murojaatimni ozgina joyini qirqib olib, anu Mahmud Abdulmo'min degani bor, Hizbut Tahrir bola. Endi ilm o'qiganligini ham tan olsak bo'ladi. Shu bola o'sha joyini qirqib olib, ya'ni men adresi notayin, insonlarni eshitmanglar degan joyimni olib, u uyini adresini aytib o'tiribdi. Ha, uni uyini adresini biz pishiraymizmi, biz jinnini? Uni hidoyatda adresi noaniq bo'ladi, u bedanaga o'xshaydi. Qayerga borsa sayrab yuraveradi pitbullik qilib. Biz adresimiz aniq odamlarmiz biz. Bizning adresimiz Imomi Azam mazhabida biz. Bizning relisimiz, vokzalimiz, maqsadimiz aniq. Bizni pulta ularga o'xshab birov boshqarmaydi. Bizni Robbimizni dini boshqaradi bizni. Nima to'g'ri bo'lsa to'g'ri, nima noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri deymiz. Demoqchi bo'lgan gapim,
tanımadınız mı o yigitler? Bugün sizler, ben sizlere köp müracaat kıyanım sebebi, ben şu hazır ki aitken adamlarımı notori gapirayotgan gapini eshitib o'tirib bilaman, değil mi? Men ve menga men qatori o'sha arabiy ilim o'qi, mulla bo'lib, ahli ilim bo'lganlar bularni noto'g'ri noto'g'ri gapirayotganligini biladi bular. Lekin sizlar bilmaysizlar-da buni. Demoqchi bo'lgan gapim bugun sizga yoqadigan, masalan, men bu mavizamlarimda ko'p aytaman, ya'ni shu yerda ham aytaveray. Açığını etken de hazır bana ayağımdaki paypağımda mahsı tartış menge yokadı. Mazze ki o. Tasavvukunu azıcık da mahsı kirip, taharat kılıp, ayağı izleyen yani paypağımda şimdi mahsı tartış geçiş mazze narsa yok. Kuddu bomdat ki turmasına uhulaşı yıkana mazze bulsa. Lekin din, siz bilen menge yokadı gön, yok meydi gön, narsalar bilen şekillendirilmegen de. Bu din bu, Allah'ın dini ki bu. Doğru mu? Endi Allohni dini bo'lgandan keyin bu dinga bilimdonlarni bilimi shart emas. Hamma masala o'zi yechib qo'yilgan o'zi aslida. Faqat shu yechib qo'yilgan masalalarni o'qib o'rgansak bo'ldi. Yoki o'qib o'rganganga quloq solsak bo'ldi. Endi o'ylang. Bugun shu 4ta 5ta ahmoqni eshitib shu yurgan yo'limiz noto'g'ri ekan, biz mana yo'lda yurishimiz kerak deganlar bilasizmi? 13-14 asır tepedeki hamma ata babamız o. Çünkü ulemalar, kasaniler, marğınaniler, samarkandi, bukhariler. Çünkü tarihte kerebisi dünya, İslam alemi tan agen alimlerdi yürügen yolunu natoru diyekken bolestler. Mabada içlerinde şuna kaballar, bosalarin de mahsul. Bu masalarin nur üstüye nur, elhamdülillah. Peki mabada şularda kana kılıp dur, YouTube'dan mı kattan dur, eşti, miye, sal, aka on geçer ki buleyken olsa, tezra onu udalit kılıp öçür var, umuman eşitmeyeler bu ahmaklar. Hazır ben bu ahmaklarda eşitmeyeler deyişten mi diye öyleyim. Dünyavi neme manfaat buluşu mümkün. Şimdi ben ibret düşünüyorum, ben, ülerden 100 bara var, benim muhlisim yeterli, aşıkım. Pülümem köp ülerden. Hama şaraitim zor. Ular o'tirgan kreslo menga kerak emas. Bu degani men ularga hasad qilganim yo'q. Ularda men ko'ra olmaydigan hech nima yo'q. Odatda bir insonni yomonligida nimasinidir ko'ra olmaganligi uchun. Ularda yana qayta aytaman, men ko'ra olmaydigan biror narsa yo'q.